Respublikamizda islom dinini yanada rivojlantirish hamda unga e'tiqod qiluvchilarga yetarlicha shart-sharoit yaratish masalalariga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Islom dini bo'yicha ta'lim beradigan O'zbekiston musulmonlar idorasi tasarrufidagi bilim yurtlarining faoliyat yuritayotganligi, shuningdek, aholi uchun zarur bo'lgan kundalik hayotdagi diniy ta'lim olish imkoniyatini beruvchi rasmiy diniy ta'lim elektron portallari, rasmiy veb-saytlar, diniy ta'lim muassasalari, jome masjidlar, iqtidorli imom-xatiblarning sayt va ijtimoiy tarmoq sahifalarining faoliyat yuritayotganligi fikrimizning yaqqol dalilidir. Biroq yaratilayotgan imkoniyat va qulayliklarga qaramasdan ayrim fuqarolar, eng achinarlisi yoshlar ijtimoiy tarmoqlar orqali diniy mazmundagi materiallar bilan tanishishni boshlab, uning ortidan Suriyadagi xalqaro jihodiy guruhlarga borib qo'shilishni reja qilayotgani afsuski haqiqat. Akramjonov O'tkirbek Mahmudjon o'g'li 2004-yilda Andijon viloyatining Oltinko'l tumanida tug'ilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Oltinko'l tumani sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 158-moddasi 3-qismi va 244-1-moddasi 3-qismi G bandi bilan 5 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. O'tkirbek Akramjonov maktabni tamomlaganidan so'ng dinga qiziqib, ijtimoiy tarmoqlar orqali diniy mazmundagi materiallar bilan tanishishni boshlaydi. Sodiq Samarqandiy, Abu Saloh kabi shaxslarni ijtimoiy tarmoqlar orqali turli diniy ekstremistik va aqidaparastlik hamda jihodga chorlovchi ma'ruzalarni eshitishi orqali radikallashadi va buning ortidan Suriyadagi xalqaro jihodiy guruhlarga borib qo'shilib, ularni oldiga ketishini niyat qilib yurgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan Suriyaga ketishining oldi olingan va u bilan o'tkazilgan tushuntiruv ishlari davomida adashganligini bildirgan. Men tushunib yetdimki, bu ishlar noto'g'riligini, ya'ni bu urushlar musulmonlarni yoki islom dinini yomon qilish uchun atay kimlardir tomonidan ishlab chiqilgan bir fitnaligini anglab yetdim. Aynan musulmonlarni yomon qilib ko'rsatish uchun shunaqa bir fitnali narsalar chiqarilganligini tushunib yetdim. Shularni deb qancha insonlar o'lib ketganini, qancha vayronagarchilik bo'lganligini tushunib, hozirda pushaymonligimni ochiq aytaman. Otamdan, onamdan, oilamdan, qarindoshlarimdan va vatandoshlarimdan kechirim so'rayman. Qilgan ishimdan chindan pushaymonman. Tengdoshlarimga yoki yoshlarga aytadigan gapim, hech narsada chuqurlashmaslik kerak. Bu yo'ldan qaytishlarini iltimos qilib qolaman.